Akajon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mani ismim Hasan. Akamni ismlari Xuysyan. Bular polchi. Как Vangani bilasizmi? Lekin ularni qorni juda ham och. Agar siz ularni qornini to'ydirsangiz, siz haqingizdagi bor ma'lumotlarni aytib beradi. Yo'q, как раз shunaqasi kerak edi-da. Yuringlar, ovqatlanish kerak bo'lsa, ovqatlantiraman. Yuring, Xuysyan aka. Aka, ovqatlarni aytdim bolalarga, zo'r qilib tayyorlab kelsin. Nozik mehmonlar kelishganda. Xo'p. Xush kelibsizlar. Akajon, qarang, qanaqa chiroyli fayzli joy ochilibdi. Bu joyni детский площадкasi ham bor ekan, a? Yo, qayerdan bildingiz, aka, buni? Hozir kirayotganda ko'rdimda, ko'zim tushdi. Ko'rdingizmi, biladi bular. Bilyapti, ha, bilyapti. Bu joy betonkada, Kles mostini yonida joylashgan ekan. Tavba qildim, ey. Aka, siz buni qayerdan bildingiz siz? Taksida o'sha yo'ldan keldikda. Ko'rdingizmi, biladi dedim sizga. Bilyapti, hamma narsani bilyapti. Biladi. Xuysyan aka, o'zingizni bosing. Voy, Gap yo'q, gap yo'q. Rahmat. Akalar, mani qorin to'ydi. Endi men haqimda ma'lumot ayting qani. Men kimman? Haqiqatdan ham aka, bular kim o'zi? Bular chumo. Ha? A, chumosizda. Nima gap? A, chumo bo'lmasangiz, bizni shuncha gapimizga ishonib ovqat olib berasizmi? Ya, endi Xuysyan aka bunaqada, bular shuncha yedirdi, ichirdi. Yaxshi inson-ku bular. A, yaxshi chumoda. Yaxshi chumomi? Ha, Xudoga shukr. U ko'chada hamma yomon chumosan, yomon chumosan deydi, xafa bo'laman-da. Qaysi uy ko'rkamcha manda ochilgan.